Voy, o'g'lim, mana shu mashinani aytyapti o'zim. Yuring, ichini ko'rib narxini so'raymiz, ana. Mag'rur qadam tashlab yuraman dunyoda eng tabarruk. Mana bularga qara. Ota bola Jigulini sotib, inomarka qatoriga adashib kirib qolishdi-de. Matiz qatorini ko'rib so'ramizmi? Otalaring, hozir bularni men o'zim boplayman. Kelinglar, kelinglar. Ko'ringlar mashinani. Mashina bizga yoqdi. Narxi nechi pul ekan buni? Pulinglar naqd bo'lsa, sizga 25 ming. Boplayapti-yu. Ha, qo'ymaydi o'zi bu. Ha, bu mashinangizni yangisini narxi salonda 42 ming-ku, uni ustiga без пробег deb yozib qo'yibsizlar. Yili ham yangi ekan. Nimaga bizga bu mashinani narxini 25 ming deyapsiz? Ukam? Erki, labzi bilan erki. 25 ming shitirsani hozir nomingizga оформить qilib beraman. Ishqilib hozir notariusga borsin. Labzingizdan qaytib qolmaysiz, ukam. Mashina pulishli bitta gapiradi. Ketdimi notariusga? O'g'lim, zaklatni ber. Ukam, siz bilan mana shu mashina 25 mingga baraka. Aka, mana zaklat. Barakasini bersin. Bir soatdan keyin ancha ko'chadagi notariusga ko'rishamiz bo'lmasa. Bo'ldi bo'lmasa, bir soatdan keyin o'sha notariusda ko'rishamiz. Ha, aytgancha pulni naqd qilib olasizlar. Просто mashina qarzga sotmaymiz-da. Bo'ldi aka, naqd qilib olamiz. Bo'lmasa bir soatdan keyin ko'rishamiz. Mayli. Xudo xolisi yaxshi mashina oldi va'da. Ha, yaxshi bo'ladi. Xudo xolisi mazam haydaysiz. Endi chatoq bo'ldi bu yog'i. Hali notariusda nima gap, nima so'z. Bularning ahvolini notariusga borganda ko'ramiz. Yurlaring ketdi.